Hani bo'ldi o'g'li, kelib kela. Mana o'g'lim zo'rdi, mana ikkita xudo xolasa yaxshi ko'cha topdik, uyga olib kiryapmiz. Mana iloyi uyimizga davlat kirsin, parvarga ola. 7 million 2 10 o'sha kichik ekan, uni o'zi qarang. Mana. Yuravering endi. Ha. Mana o'zimizning uyimiz mana. Biz uyimizga kirib kelyapti mana xudo. Haydovering. Ana Zohriddin mana uyimizga molini keldi mana o'g'lim. Ya mana shu mol bilan ko'p taqilib mana uylarimiz, xudo xolasa ana bu Zohriddin novosalari mana. Ilon dastinga baraka bersin. Ishlab top mol qilib boqavergan mana. Ana. Ana shu chapga kiraylik. Sira chapga olib kir. Mana ichkari qo'yaramiz shunga. Mana shu ichkariga qo'yib, joy qilib qo'ydim. Hayda o'rgan. Arqonlari bizga ekan-a? Ha, arqonim. Aytdi arqoni bilan dedi-yu, mana. Ha, bolasi yetib keldi. Mana zo'rdim mollarni joylab qo'ydim o'g'lim mana. Shashilmasdan bemalol ishlab kelaverdim o'g'lim. Belami qo'rimini bekladim uni. Ha, bekladim? Ha. Mana o'g'lim dastin gapiraga bersin. Ishlarni qilib, mollar ko'paytiraveriz. Ana bu qo'ylaring mana. O'tkaylik qo'ylarni olib beroding. Mana bir yilmadan mollar olib beryapsan. Mana. Mana o'tkaylik qo'ylaring mana. Mana. Mana bu mana xudo qolsa bag'i mol novosya bo'ladi. Mol bahadi novos bo'lib qoladi bular. Ismingiz nima sizlar? Dilmurodjon. Mana Dilmurod akang mana molni olib kelib belay beryapti molxonamizga. Dastavkachi. Dastavka. Ya pulom ekan bu dastavkachilar xizmatiga o'g'lim. Iloyim sog' bo'lgin, ishlab yaxshi kunlarda topganing. O'zbek aytadi, topgan to'yga buyursin, xudo xolasa. Ana shuni boqib o'g'ilchangga to'y qilasan o'g'lim. O'zim bosh bo'lib to'y qilib beraman. Yashang uka, sog' bo'ling. Yaxshi, ana sog' qo'yaring. Temir bor ekanmi? Ana o'zim qo'yib ko'raman. Mana yangi arqonlari bilan mana Temurjon mana qo'yib ketyapti ular. O'g'lim rahmat-a. Sog' bo'ling. Bo'pti, ko'rishguncha. Ana buna ishlamiz, ishdan keldik. Bizam novosa haqi bo'lib qolishibdi. Ana buna ishlamiz, mana novosa keldi. Qo'r ekan, ma'qul kelmadi sizga? Ma'qul. Ha. Kichkina katta bo'ladi-da, qani bismillohir rohmanir rohiym. Duo qilib endi. Ana shu o'g'lining dastiga baraka bersin. Mana ishlab ishlab o'tkaydi, qo'ya birodi mana. Ha, mana qo'ylar. Ular katta bo'lib, mana xudo xolasa, endi mol oberdi. Topkani yaxshilik kunlarga, hali o'g'lingning nevara to'ylari qilay, qo'ylarga nasib qilsin, robbi. Ana senga bergan o'sha Ilhomjon ukang, akang, Muhammadjon. Muhammadjon aka, hammalari sog' bo'lsin. Ularga mening nomimni salovat etib qo'ygin. Aha. Mana shu mollarni mana olib boqib, yaxshi niyatda to'ylarni qilgin. Mahalla ko'yiga obro' e'tiborli bo'lib yuraveringiz. Yashinga baraka bersin. Rahmat. Mana. Yemni berib qo'ydi bugun mana yangi molni. Ha, siz olib qo'ydim mana obrojlarni. Mana qo'ylarni o'tsangiz, qo'ylarni mana. Ko'rayotganingizni mana ko'rib. Ha, obrojlarni chiqargan ham yo'q, qo'ylarni mana qorong'ida bo'lsa ham. Bizda ikkita novosimiz, ikkisida bo'lsin, ha? Iloy, mana bularni ham ko'r mana. Bitomlardan ham ukang qo'ylar mana. Sizlar obrojlarni ham duo qilib qo'ying. Mana 155 mingta bo'ldik. 155 obrojlar hammalari sog'-salomat bo'lsin. Topgan yaxshilik kunlarga buyursin. Amin. Tepalarga olam. Mana ulug'jonlarga borib kel, xudoyim. Hamma obrojlar dedilar ham umralarga borib kel, nasib qilsin, obro'lar. Ha, hayr. Yashang, rahmat. Ukalarni ko'rib qo'ysanmi? Ha, yuring, ko'rib qo'yasan. Juja biznesi ham bor bizda. Obrojlarimiz bizda, mana chuvalchang ham boqiladi bizning uyda. Bilasiz, oldingi ishim chuvalchang bo'lgan. Bu chuvalchang biznes. Sito. Yo'q, nafsak. Ha, bo'ldi. Mana betta mana chuvatilmadi. Dadam, dadam da biznesi mana. Obrojlarimiz. Siz xonani ishda xonani? 1200 ta xonani oldim. Nomi nima edi bu? Andijon qora sar yuzalari. Andijon qora yuzalari. Obrojlarimiz ha zo'r daromad qilishyapti bundan. Internet kirsanglar o'zingiz ham bilishadi, ham eskisini topib o'qishadi. Hozir ko'rsataman. Buni bekitib qo'yinglar. Bu tomonda shuni enalar. Svet bormi? Ha, bo'ldi. Bu yerda 110 tovuq bor mana. Egalari 100 mana. Mana obrojlarimiz, dadamiz biznesi haqiqiy uy tovug'i. Qora tovuqlar sotilmaydi, faqat sizlar uchun buratib qo'yibman. Tuxum biznesi.
tuxum biznesi. Tuxumga xudoga shukr 2,5 ming so'mdan ochib turishadi. Ko'pchilik sog'lig'ini tiklagan, immunitetini tiklagan olishadi. Uy tuxumlari 2,5 mingdan tabiiy yem berishadi. Biz mahallada hamma bilishadi, bu bunaqa ochib turadi bu tovuq tuxumlariga. Ko'proq kurkiga olishyapti-da. Kurkiga. Kurkilar sotib olyapti. Ana shu tovuqli tuxumlari hozir biz inkubatorga necha mingdan berdik? Inkubatorga 2 mingdan berdik, 1 mingdan chiqarib berdi. Ha, 2 ming. 5 mingdan. Yuzalarga o'sha yutqazib berdik tuxumlarni. Shunaqa qilib chiqarib berdi. Bizlarni boqib ko'paytiryapmiz. Tomonda yana shu. Bir kunda nechta tuxum tug'ayapti? Hozir 60-70 ta tug'ayapti, xudo xolasi. 2,5 mingdan bo'lsa qancha bo'ladi? Endi bir baraka endi. 100 ta bo'lganda 250 ming bo'lar akalar. O'rtacha 200 ming atrofida. 60-70 ta xudo xolasi. Akalar uy sharoitida biznes. Duo qilib qo'yasizlar. Doim hammamizga nasib bo'lsin. Bu ham zo'r biznes. O'tkazdik. Mana bu yilgi mana do'xolat. Mana bitta cho'lchangimiz bor. Bu ham bitta biznes. Ha, bu ham biznes. Asos cho'lchangimiz abonachilar boshqa yerda. Bu o'zimizdan chiqqan go'yinlarda, o'sha o'zimiz chorvalardan chiqqan go'yinlarda cho'lchang topib qo'yganman. Bular biogomiz qilib beradi. O'tkazib mashina katta abiyomda cho'lchang boqqandim. Endi bu yil dehqonchilik qilamiz. Aha, mana qo'chqorlarimiz. Akalar ko'p qo'chqorlar, kattalari qasobga ketdi. O'rtacha 3,5 million, 4 million atrofida qolgan. Hammaga doim Alloh ishlariga fayzi baraka beraversin. Keyingi safar mana lamchilar qo'yib qo'yaman, baqa lamchilar qo'yib qo'yaman. Men tayyor emasdim. Ko'rlang, suvchani o'tib ketdi. Mana qo'chqorlarimiz. Mana shunaqa usulda boqyapman. Lekin bu usuldan ko'ra pasta boqqan usul 1000 marta yaxshi ekan, chunki past turgan qo'chqorlarimiz tepa turgan qo'chqorlarga qaraganda yaxshi o'zgardi. O'zlaring uchun bilib qo'yinglar. E'tiborlaringizga rahmat.